أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين آمين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: قال والمكاتب يعان في فك رقبته. Biz zakatni sarf qiladigan 8 o'rinni bir-birlab tanishtirib ketyapmiz. Shuning ichida bu oyat tartibi bo'yicha 5-inchisi bo'lishi kerak. Mukatab xo'jayini bilan to'xtamlashgan qul. Manch pul aketpasan san azat degan. Har yilga bo'lib berishi mumkin. Zakatni xo'jayini bilan to'xtamlashgan qulni azat qilishga sarf qilamiz deydi. Yu'anu fi fakki raqabatihi. Yani to'liq qulluqdan azat qilish uchun yardım berildi. Sen heclanışında özü heclaydiğanga bunda vermey. Ya xo'jayiniga topshirib berib, ya xo'jayiniga topshirdiğanga topilib berdiğanga. Ve huvel muradu bi qawlihi ve fir riqab. Şu zakatning masrifini bayon qilgan sura Tavba 60-oyatda innamas sadaqatu lil fuqara degan oyatda ve fir riqab dedi. 5-masrif. Hakada zakarahul mufassirun. Mufassirlar shunda tafsir qilgan. Ve fir riqab deganni ko'pchilik mufassirlar shunda tafsir qilgan deymiz. Hammasi bo'lmasmi? Ko'pchiligi. Buning ichida masalan Hasan Basri, Muqatil, Sa'id ibn Jubayr, Umar ibn Abdulaziz, Zuhri qatorliqlar bor. Endi mana yuqorqi masala mukatabga berimizga masala fir riqab deganni Hanafiy mazhabda, Shafiy mazhabda xo'jayini bilan to'xtamlashgan, bir bo'lkini berib qo'ygan, bir bo'lkini berib bo'lmagan az bir qismi qolgandek holatda mukatabni azod qilishni istaymiz dedi. Lekin Imom Malik, Imom Ahmadlar mukatab emas, buni qin deymiz. Al-abdul qin. Yani hech qanday mukatab to'xtam qilmay, sap pul olib qolsa, shuni zakatning masalan bir qismini olib chiqiblan, puldan birini 10 ming dollarga elib, sen azod qilmasak bo'ldi deydi. Ana bu mazhab ya unda sap pulni azod qilmaymiz. Azroq inishib azod bo'lmay qolgan az bir narsa barsingacha azod bo'lib turgan ma yengilroq azod qilamiz demoqchi. Chunki hadisda sahobadan birisi kelib meni jannatga chiqizgan bir ishni deb bersam shuni qilay degan chog'da Rasululloh sollallohu alayhi vasallam atiqun nasma va fakkir raqaba degan. Ya Rasululloh bu atqin nasma bilan fakkir raqaba ikki bizga bo'lmasmi desa, ya atqin nasma degan pulni eliblan azod qilishcha, yani tigidin biraqlam azod qilishcha, fakkir raqaba degan azroq bir qismi qulluqni qilib qolgan yoki toza qulluqdan ajrab bo'lmagan taha chala qolgan bir qulni azod qilishcha degan. Shuni fakkir raqabani ana bu mazhab shu mukatabga olib tushandi. Lekin hamda mufassirlardan mesela İbn Abbas, İmam Malik, İmam Ahmadlar bu qora pulni elib azod qilishni ko'rsatdi deb tushungan bo'lg'achqa Maliki va Hanbali mazhablarda qora pulni setilib azod qilishmi bo'ladi deb qaraydi. Endi keyingi masala qalu, ya'ni qalu degan so'z Hanafi mazhabidagi fuqahoninki ijtihodatlari va shularning bayonlarini ko'rsatdi. Bu qalu desa masalan mufassirlar deb bir nima chiqadi oldimizda ular munosabatsiz. Chunki mufassir degan gap emas. Bu fuqaholar zakatga Hashimiyga halol bo'lmaydi, ani mukatabga sarf qilamiz zakat. Hashimiyning mukatab bo'lib qolishi deganni o'zimda o'tirib tahlil qilib, undan degan so'z bor. Ya'ni Hanafiy mazhabidagi fuqaholarning bayonotlari. Hashimiyning qul olmaydi. Hashimiyning quli mukatab deydi. Hashimi Ahlul Bayt bir kishi bor, uning qo'lida bir mukatab bor. Sizlarga kelib balki mukatabin Hashimiyin desa xato chiqadi. Shunga nus xato deysiz. Bir zirni ortib qo'yganlikning nisi. Mukatabi Hashimiyin. Yani Hashimi bir kishininki mukatabiga bas bo'lmaydi dedi. لأن الملك يقع للمولى. Çünkü mukatab basa bu pulning egisi kim bo'ladi? Shu xo'jayini bo'ldi. Mukatab pul ala olmaylam shu to'lamga to'laydigan gap. Yoki to'lamni to'lab bo'lolmay 20 yilda esib qolsa bu pul holati qaytib emasmi?
al-mukatab abdun ma baqiya dirham. Undan ekan Hashimiy xo'jayin bo'lgan pul kim bu qulga aylanib ketsa, shu o'zi qolgan hisobda shunga Hashimiyning quliga zakat tekin bo'lib qoldi. Mukatab salisi bir pulmay qolsa, masalan 5 yilda 10 ming ko'ydan 50 ming ko'y bermadi deb to'xtamlashdimi? Her yıl 10 ming ko'y, her yıl 10 ming ko'y shunda berib kelib, oxir 1 yilda biramay ilinishib qoldi. Ilinishib qolsa, qulluqqa qaytgan. Yak bo'ldi, ayrib qoldim, pul topolmay ekan bo'ldi. Qulluqni qaytarib qaytdi. Nahotki bu pul kimning uchun tikishibdi? Xo'jayinning kesibdi. Xo'jayinnikiga bu zakat kirgan bo'lib qoldi dedi. Pulni to'liq to'layolmay, yerim yo'lda to'xtab qolsa, xo'jayini qo'lga olgan pul halol bo'ldi. Nahotki bu Hashimiyga zakat kirdi degan gap bo'lib qoldi. Va zakara Abu Layth rahimahulloh la tudfa'u ila mukatabi ghaniyin. Mukatabi degani zir qo'yilmashi. Bayning mukatabiga mo zakatdan berilmaydi debdi. Abu Layth al-Faqih Abu Layth Samarqandi Imamul Huda deb nom olgan Nasr ibn Muhammad o'z vaqtidagi İmam Maturidining shogirdi. Uning kitobi Nawazil, Uyunul Masail, Xazanatul Fiqh degandek kitoblari bor. Tafsir va Bahrul Ulum. Men doktorlik dissertatsiya maqolasida shu Imam Abu Laythning Hanifi mazhabning qarashlari ichida va sirtidagi tanlagan qarashlarini to'g'riliq bo'lgan. Mening shayxim Abu Layth Samarqand 375-yili vafot bo'lgan. Hanifi mazhabidagi fuqahalardan Abu Layth Samarqandi shunday degan: "Bayning mukatabiga berilmaydi." Endi Hanifi mazhabda bayning mukatabiga beriladi. Yuqorida u xo'jayini boy bo'lsin, o'zing nimada? Hozir mana Abu Layth Hanifi mazhabdan chiqdi. Ya'ni mazhabning qarashini tutmadi. Abu Layth qarta Hanifi mazhabning beradigan javobi va itlaqun nass yaqtadi al-kull va huwa as-sahih. An-nass mishada qaysinas? Va fi riqab. Va fi riqab degandan mukatabliga sarf qilindi degandan buning xo'jayini boy ya kambag'al deb ayrimadi. Mutlaq keldi. Undan keyin bu hammani o'z ichiga oldi. Ya'ni yaqtadil kull, ya'ni ishmal al-ghaniyya wal-faqir demakchi. Va huwa sahih, va huwa sahih degan ma istiloh qarasanglar, Hanifi mazhabning kambag'al boy deb xo'jayinni qaramaymiz degan qarash, Hanifi mazhab to'g'ri qarash. Abu Laythning qarashi Hanifi mazhabda ojiz qarash. Bu Hanifi mazhabga vakillik qilmaydigan qarash. Ya Hanifi mazhabning qarashi. Mukatabni biz azat qilmoqchi. Zakat beradigan chaqda bu mukatabning xo'jayin boymi, kambag'almi surishtirmaymiz. Beravergan. Abu Layth dedi, ya xo'jayini boy bo'lib qolsa bermaymiz. Xo'jayini kambag'allar xo'jayin bo'lsa bermaymiz. G'ani, nasabga ega bo'lgan kishini g'ani deymiz. Bu pul mukatab orqali kimning qo'liga tushdi? Xo'jayinning qo'liga tushgan pul. So'ng Abu Layth xo'jayinning ahvolini qarabdi. Bu pul xo'jayinning anchqisida boy bo'lsa bo'lmaydi. Lekin Hanifi mazhabda boy kambag'al bo'lsa o'xshash. Biz mukatabga sarf qilgandek bo'ldik. Mukatabning aylanib bunda xo'jayin tushdi. Bu xuddi o'zidan bir narsani satsa, zakat olgandan shu pulni to'lab sotib olgandek demakchi. Masalan bir kambag'al zakat pulni olib, keyin boyning do'konidan bir narsa olsa shu pul bilan. Bu pul boyning anchqini chesa, uning tegin surish qilmaydi. Shunga o'xshash gap. Qulvadam degan bayram bor. Yani kulu adam baydı olmaydı. Çünkü bu konu adette özü işletilen bir kulu olsa ve hizmetçisi. Bu adam aksattan kızınlap ya kirim yok, ahir şunu setip ya mukataba kılıp aşının kirgen kirimde yaşayacağım buluşu mümkün. Yadır hamda yani bir mezatım o bunu belgen çağda aşı mukatabının kuluğa mana da birer üzerinin xalis hocayını biramdı. Xalisi özünün başka xiracı xizlamdı. Manda tefsilat kirmedi. Lekin bir yada asasen aşın azat kılışkı işletilmez dedi. Şuna dikkat etseniz aşı ayet zekatta innema sadakat lil fuqara Bisnama wal masakin wal amilina aleyha wal muallafati qulubuhum deb oyatning usuli o'zgarib bilan ta'rif bilan kel. Boshda lamar bilan kelib ta'rif bilan boshlanadi. Va firqab. Va firqab deganda oyga va firqabga atfmi yoki lil fuqaroga atf bo'landi. Bunda ehtimollik bor.
lekin riqobga nisbatan farqini ishlatdi. Ya'ni bu shu ishqa sarf qilsa deganda. Lekin lirriqob deb qo'ysa balki qo'lga birisiz degandek ma'no chiqishi mumkin. Her ikkisini ko'z tutimiz deydi. İmam Malik bilan İmam Ahmad. Masalan, zakat puli var bizning qo'limizda. Masalan, $10,000 hozir shu fakir raqabiga ishlatmoqchi, mana fir raqabiga ishlatmoqchi. $10,000 hozir shunda qarasak, bir pulva mukatab. Xo'jayin bilan to'xtamlashib, $50,000 to'xtamlashda $40,000 bir pul $10,000 qilib qolgan. $10,000 baslam ajratib. Endi bu yerda hech qanday pulni to'lab boqmagan, unda to'xtamni qilishmagan bir sap puldan birisi. Xo'jayin ishtab normal shu pul altida turayotgan. Endi onun ko'yga qancha shuni setilib bilan azat qilitamdiq yoki onun ko'yi qilib qolgan, chala qolgan pulni berib bilan uni azat qilitamdiq. Endi ko'pincha ahvolda qanday desanglar, bu masalan 50,000 ko'y bo'lsa, u pulning bahsi 10,000 ko'y bilan ani azat qilinmaymiz. Uning bahsi 50,000 ko'y. Endi bu 50,000 ko'ylik puldan 40,000 ko'yni to'lab qilib 10,000 ko'y qolgan bo'lsa, shuning bilan bir pul azat olib ketadi. Ya'ni Imom Abu Hanifaning mazhabining demakchig'ini mumkin qadar azat bulay deb qolsa, qachchida tizam azatlikka erishtirsak deydi. Bizning mazhabning dudo Imom Abu Hanifaning batalul hurriya. Imom Abu Hanifa batalul hurriya. Qisas chiqmasida deb o'tdik biz. Udilkagan yerda deb o'tdik. Qarashlarni tarjih qilishda unda qarasanglar, Imom Abu Hanifa mumkin qadar hurriyat tarafga tortdi. Bu jiq chiqdi oldimizda. Biz jiq deb o'tib ketdik. Mushumi shunda. Hozir 10,000 ko'ylan bir pulni azat qila olamiz. Lekin aqlni azat qila olmaymiz. Yana 40,000 ko'y topsak, undan tigilan setib azat qila olmaymiz uni. Ularga bu azat qilinmay degan shaklda nima qilgandan bir pul azat olsin yoki mendan 5 pul azat qiladigan bo'lsak, ma sap puldan birini azat qilgan bo'lsak, ma birse tutsin, ma 5 ni azat qildi deymiz. Masala shu. Asli gapdan bu mutlaqo bu amisi ishtiqlar ve firqa deganni mufassirlarning ko'pchiligi fakk raqaba deb tafsir qilg'achqa, ya'ni bu mazhab shu tafsirni oldi. Endi miyada Abulays qarta raddiya bermoqchig'ini firqab dedi. Firqab Mavla G'ani au fakir degan gap yo'q. Shunama a tarafdan dalil keltiryapti. Ya kafir qulga yoqdaydi. Zakat berilmaydigan narsa kafirlar. Bu bahs qildi. Yani kafir biramdoq, zimmiga biramdoq, harbiga biramdoq, fasiqga biramdoq degan masala shu. Lekin ma'lumda musulmon bir mukatab bo'lsa, shuning egisi kambag'al bo'lsin, boy bo'lsin, biz shuni azat qilishga zakatning bir qismini ishlatmaymiz demoqchi. Qala wal madyunul faqir. Qarzga bog'lab qolgan namrat kishi. Albatta, unda Hashimiy jamoatidan bo'lmagan. Hashimiy emas, normal kishilardan qarzga bog'lab qolgan kambag'al kishi. Wa huwa al-murad bi qawlihi ta'ala wal gharimin. Gharimin yani qarzga bog'lab qolganlar. Wa itlaqul ayati yaqtadi jawaz as-sarf ila mutlaq al-madyun. Oyatdan wal gharimin qarzga bog'lab qolganlar deb mutlaq kelgan bo'lsa, bu qarzga bo'g'ilgan kishilar bo'lsa, shuningga zakatni ba'zik bo'lganligini ko'rsatdi deydi. Lekin illa annahu qamat dalilu. Lekin ba'zi qarzga bo'g'ilgan kishilarning ba'zi turlarini buning sirtiga chiqarib o'tganga boshqa bir dalil keldi deydi. Mutlaq emas bu dediganga boshqa bir dalil kelib qoldi. U bo'lsa-mu qavluhu sallallohu alayhi vasallam la tahillu as-sadaqatu li ghaniyyin. Boy kishiga zakat halol bo'lmaydi degan mushahadis. Kagashga tag bo'g'ilgan kishiningki kambag'al bo'lib qolsa zakatdan ba'zak bo'ldi ekan deydi. Unda bo'lashda mana ala annahu la yajuz sarfuha ila man yamliku nisaban fadilan amma alayhi. Demak, qarzni to'layotgandan keyin qo'lida yana nisobga yetadigan boylik eshib qolgan odam bo'lsa, bu oyatdan maqsad emas. Masalan, 1 million qarz bor ekan dedi. Qarz bo'g'laqlar. Endi bu 1 millionni berib kelsa, qarzni birib kelsa, qo'lda yana 30,000 ga eshib qoldi ekan. Unda bo'lib qolsa, bu oyatdan maqsad qilingan g'arim bo'lmaydi.
1 millionni berib bulanmaydigan yoki bergan taqdirdimi qo'lda nisob qilingan iqtisod qilmaydigan odamni madiyunul faqir deymiz deydi. Lekin ana shu masalada jumhur ulamolar o'zi boy bo'lsa-mu umumning manfaatini ko'zlab ikki tarafni isloh qilaman deb va shunga o'xshash ishlarda qarzga bog'lab qolgan bo'lsa, qo'ldagi pul bilan qarzni to'lay oladigan bo'lsa-mu, qarz to'lab yana qo'lda nisob qilay hisob ochilgan bo'lsa-mu, kishilarning orasini yarashtirman deb, jamiyatni isloh qilaman deb qarzga bog'lab qolgan kishiga ba'zik bo'ldi. Isloh zatil bayn. Chunki ba'zi hadisda faqat 3 kishiga ham bir narsa so'rash halol bo'ldi deb, rajulun tahammala hamalatan deb kelgan. Hamala degan masala ishkaylar urushib qoldi. Bir da'vo bor. Yo'q, men 10 ming ko'y olman deydi. Yana bir qo'y yo'q 100 ming ko'y berasan deydi. Buning ayol chiqmaydi. Qanday qiladigan? Shunga esil kishdan birisi kelib, men 90 ming ko'y yemdim, bir vatdim bo'ldi. Tugi tanlamadi qalban deydi. Yani burun ajında kishilar jiqdi, hozir unda odam yo'q. Hozir unda bir odam yo'q, unda gapini anglaydigan odam yo'q. Shunda isloh qilish uchun qarzga chiqib qolgan bir odam bo'lib qolsa, bu endi 90 ming ko'yni berib o'tib, ondan namurat topgan bo'lsa, islom endi isloh qilishga tashviq qilib, rag'batlantirib, buni shu zakatdan to'laymiz buni. Bu jumhur ulamolar shunday deb qaraydi. Hanafiy mazhabda qarz bo'lgan odam kambag'al bo'lsa, zakatdan oladi. Agar boy bo'lib qolsa, olmaydi. Jumhur boshqani isloh qilish uchun qarz kirib qolgan, lekin qo'lda iqtisod boy odam bo'lsa-mu, qarz to'lash uchun zakat to'lasa bo'ldi. Qala wal munqati'u an malihi. O'zining mol-mulki jiroq bir yerda qolib qolgan, o'zi boshqa bir yurtda, g'urbatda mol-mulkidan iqtisoddan foydalanmaydigan odam. Va huwa ibn sabil. Ash oyatga ibn sabildan maqsad mushudir. Li'annahu la yatawassalu ila al-intifa'i bimalihi fa kana kal-faqir. O jiroq o'zining vatandagi iqtisoddan foydalanmaydi, yangi iqtisodni o'g'irladi ya hajlab tugab bo'ldi. Endi hech nima qolmadi. Telefon qilib yoki birisi orqali banka orqali akaldiranmaydigan bo'lsa, Hanafiy mazhabda qarz olishi yaxshi zakat olgandan mush ahvolda. Zakat olib, aeroplan bilan juda ketilishning o'rniga birisidan qarz so'rab, qilgan yaxshi deydi. Qarz so'rashmi mumkin bo'lmadi. Qarz so'rashning o'rniga zakat bilan minnatdor bo'lmaydi deb qoldi. Bu kishi juda ketilish uchun zakatdan bilib, xarajat qilib, juda ketuvasi bo'ldi. Bundan keyin bu iqtisod bab o'simi bundan foydalanmaydigan bo'lgan ekan, bu faqirga o'xshash. Xuddi suv oldimizda bor, quduqning ichida suv tatadigan chilik yo'q, bundan foydalanmay tayammum qilgandek turish. Fa huwa faqirun haythu huwa. Bundan keyin bu kishi turgan joyda, g'urbatda faqir. G'aniyun haythu maluhu. Mol-mulki bor, o'z vatanida boy hisoblandi. In kanat zawjatuhu indahu falaha nafaqatul fuqara. Ana shu musofirchilikda qo'lda faqat pul qolmagan holatda kishining vujudida ayoli birlikan bu kishilar. Bunda bo'lgan taqdirda bu ayoliga xarajat qilgan nafaqa kambag'alning saviyasida nafaqa bo'ldi. Balki ayoli ashunda boyash turmush qilib qolgan, keyin shu g'urbatda qoziga da'vo qilish mumkin. Meni bunda shiqqida o'tavizmidi, bunda bir nimaga achirib tug'izib qo'ydi, tomoqni obdanib, kiyimni apamidi desa, bu yerni hozir bu yerda faqirga uni ortiq narx talab qilolmaysiz deydi. Lekin chiqib ketgan qasd qilmaganmi yoki boshqa masala qilmagan ishlamaydigan kishilar? Yo'q, bu o'zining jutida emas. O'zining jutida boy, lekin safar yo'lda ketdi, masalan Misrga keldi, pul mollarni so'mklar o'g'irladi, hech nima qolmadi. Ya Saudiya Arabistonda ezgi chiqdi, hammani o'g'irladi, hech nima qolmadi. Telefon bilan tanish bilishdimi ololmaydi. Bunda ahvolda zakatni hal qilamiz. Sen belim bunday bo'lsa, pul ololmay. Boshqadan qarz ololmadi. Qarz ololmadi, yani hozir qo'lda pul yo'q. Pul yo'q bo'lsa, shu faqir hisobida. O'zining jutli bo'lsa-mu, faqir hisoblaymiz. Qo'ymachiga uchrab ketgan, endi ololmagan qarz bo'lib qolsa, yo'q hisobda shuni zakatini bermaydi dedi. Va in kanat haythu maluhu laha nafaqatul aghniya. Lekin mol-mulki shu jutida bo'lib qolsa, u ayoli albatta boylarga loyiq
xirajat qilish lozim. Moş İbn Sebil qarasanlar, İbn Sebil zakatning masrifi 8ning birisi. Yana g'animatning 5dan biri sarf qilinganlardir. Fa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. G'animatning 5dan biri tegadigan masrif. Yani feydan mı tigilgan masraf. Yani bu İbn Sebil'e 3 taraftan qiltayya. Yani İslam devleti bo'lib qolsa. Valizir qulba vel masakin İbn Sebil'de dojik ayetinde tekrar kıldı. Qala velil maliki en yu'tiyahum. Velil malik yani zekat berdigan, aş mülk iyisi değil. Zekat berdigan kişi aş 8 türlük masrafının hemmege basımı buldu. Mesela hazır ben zekat vermekçi 8 bin köy zekatını argan bolsam 1000 köydüllem 8 türge vermezsem buldu. Ve la hilafe fi yani en yu'tiyahum cemi'an desek buldu. 8'in her birige verse buldu. Bunun da ittifak. Firqab yok demekçi. Hem de firqabına hazır bazı ulemalar değişim mümkün. Turmuda nahaq müddətsiz kesib bekkarlarını qutuldırış üçün işləsən buludu. Ya ki asaret qatmağın milletlerine tutkuzuş üçün işləsən buludu. Çünkü bütün bir millet ve firqa bulup qaldı hazır. Ama o firqa yok deb qalsaq, o çağda şu ba türge mesela firqanı çıxırırsak 74. Hani bir mazhab ta'liful qulubni çıxırıbatda 6 tür qaldıman. 6 türge hammaga taqsim qilib qo'ysan mayli deydi. Bunda hamma ulamalar ittifaq. Wa lahu an yaqtasira ala ahadihim. Aşo 8 türden bir türge bilan bir vasima mayli deydi. Ma'anda ixtilof bor. Hanifi mazhab bir türge bilan bir vasim buldu. Hatta bir türning ichidagi bir kishi bilan bir vasim buldu. Masalan 50 bin köy zakat vermekçi desek, buna fakat fuqara sınılan bir ayda fakirden için bir fakirden 50 bin tutuzuplan ulusasını buldu. Ya ki qazizga bo'lib qolgan bir kishi bilan bir o'tman qazlarning tulu aslimanida bir vasim buldu. Lekin Shafiy mazhab şu, ya bu sen vermekçi olan zakatni Allah Teala 8 türge birisen de bunda 8'ini belgilep koygan ekan sen bu 8'ga birisen. Ha baqman 8'ni hammani tepkilanmay qilishing mumkin. Undan keyin aqalli taqdirda 3 türge birishing lozim. Jam'aninki aqalli soni 3, non 3 ga birishadi. Bir türgeden ba'zi bo'lmaydi. Yani bu Hanifi mazhabda bir türge ba'zim buldu. Li'anna zakata haqqullohi ta'ala ve huvel axidu laha. Çünkü zakat degan Allah Teala'nın hakkı. Zakatni oladigan zat Allah Teala deydi. Qala Teala ve ya'khudus sadaqat. Ve qala sallallahu aleyhi ve sellem inna sadaqata taqa'u fi yedir rahmani qabla an taqa'a fi yedis sa'il. Ve idafatuhu ileyhim biharfil lam. Amda lil fuqarada kambag'allik bersan dedi Allah Teala oldi degan gap yo'q deyilib qolsa, yani bu mazhabning tahlili bu lil fuqara vel masakin deb lam harfi bilan ularga mansub qilinishi li bayan annahum masarif. Ash urullar basan buldu deganlik bu. Hammasi tang birishing kerak degan gap emas. Yani şu 8 o'rin, 8 o'rinning qasini basan, hammaga basan mayli, biroq turga basan mayli degan gap. Bu lamni jumhur lam tamlik deyish mumkin. Hanifi mazhabda lam taxsis, lam al-ajal degandek atish mumkin. Undan keyin bu lam mu 8'e erishga haqli. Lekin 8 ga tang berishing kerak deganimiz buncha chiqmaydi deydi. La li bayan annahum al-mustahiquna laha. Yani hammasi tang, ammasi bo'lmaydi degan gap emas. Ve idafatuhu ileyhim as-sadaqat lil fuqara dediğo aşulaga mansub qildi buni. Sadaqani faqirliga mansub qildiğo oyatda. İdafatul mal ileyhim bi harfil lam li bayan annahum masarif la li bayan annahum mustahiquna laha. Bu oyatda lam harfi bilan kelgan bo'lsa-mu, lekin buningdan maqsad 8 ga basan bo'ldi. 8'in hammaga basan buldu.
bir turga bersan bo'ldi degan gap, lekin 8ning har biri cho'qim elish kerak degan gap emas. Va bi'illatil faqri wal hajati saru masarifa. Shu 8 o'rinning hammasi faqirlik va ehtiyoj bo'lg'achqa masrif bo'ldi. Hammasi faqirlik bormi? Ko'pincha faqirlik bor, lekin ba'zida ehtiyoj bor. Masalan, al-amilin alayha bayosimi ishlab o'zining yetarlik chiqimini qildi dedik. Ammo lekin shu amilin alayhadan boshqalar mazat 7 dedi, ta'lif qilma tushirayotgandan keyin 7ninki qolgan 6si shu faqirlik ehtiyoj bor. Faqirlik bo'lg'achqa bu zakatni sarf qiladigan o'rinlardan bo'lgan. Wal maqsudu huwa ighna'ul faqir wa saddu khullatil muhtaj. Ana shu zakatning maqsad faqirninki muhtojning ehtiyojini qamdash. Qala sallallohu alayhi vasallam khudha min aghniyaihim wa ruddaha ala fuqaraihim. Shu Muazning hadisida innalloha farada alaykum sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim. Fuqara deb qalsa xuddi o'sha bir turga xas qilganda ko'rinib qoldi, fuqara dedi. Undan boshqa fi sabilillah, g'arimin, hammasi bor. Lekin ashuni hamma jig'ba kelsak, ya'ni shu faqir degan mazmun bor edi. Va li hada la yajuzu sarfu ila al-aghniya'i min hadhihi al-asnaf. Shunda bo'lg'achqa mush turlardan boy kishiga sarf qilishga bo'lmaydi. Fa'ulima anna al-murada daf'al haja. Lekin bu yerda maqsad ash ehtiyojini qamdash degan bir mazmun bor. Va huwa ma'na ya'mul kull. Mush ehtiyoj degan narsa hamma turda bor. Zakat berilgan turlarning hammasi bor. Va zalika hasilun bid-daf'i lil-ba'd. Yani bu ehtiyojini qamdash 8ning bir turga bersak-mi ehtiyojini qamdash o'zi chiqamdi, chiqmamdi bo'lsa chiqadi. Bi xilafil amili. Faqat mana amil buning sirtida dedi. Amil bayosimi as bo'ldi dedi-ku. Li'annahu la ya'khudhu sadaqatan. Chunki bu buni zakat deb olmaydi, bal ivadan an amalihi. Bu ishlab berganning badali sifatida o'zining chiqimini yetarli xarajatni qamdash uchun oladi dedi. Sadaqa. Lekin shu Alloh taolo ay sadaqani boy zakatda qilgan kadri bo'lsa bersan bo'ldi degan ekan. Rasululloh shunday ishlatdi. Lekin buni boy bo'lsin bersak bo'ldi deb tushundim. Katta masalan fi sabilillah mujahid boy bo'lsa oladi. Nima zato may deyishim kerak, jumhur oladi deydi. Yana bir oyatda in tubdus sadaqati fa ni'mahi va in tukhfuha va tu'tuha al-fuqara tamam. Bu yerda aslında fuqara bilan bir turni tilga oldi. Xuddi bu zakat oldiganlar hammasi fuqarodek. Lekin buning har xil shakli bor. G'arimin, ibn sabil, fi sabilillah deb miskin faqir deb turib olgandek buning bir turga bersan bo'ldi. Xuddi masalan 1000 faqir bo'lsa, buning 1000 faqirda 10 faqirga bersan adat pamte topadi. Undan keyin 8 turning bir turga bersan bo'ldi. Özellikle gösterdiğimiz kemballıkta en 8 türlük mühendisi var. Karşısında fukara bir işinizde o evzelere çünkü Allah Teala bir şey de. Özellikle ulemalar her xil qarashda bo'lib qoladi. Mesela Nabimizning ba'zi ulemaları sen fakir miskinga bergandan qarzga bog'lab qolgandan bersan afzal deydi. Mesela oldimizda ishkadan bor ekan, biz qarz bog'lab qolgan, biz fakir. Qarz bog'lab qolgan bersan bu avlod deydi. Yani birisi mesela ya fakirga berish avla, yani birisi yok miskinga berish avla. Çünkü bunlar qaysi fakir muhtoj turganda miskin ya fakir deb shikil qarash bo'lib qoldi. Endi hozir ashunda birisi zakat bermoqchi bo'lsa, avliyat bunisi bo'yicha birisi jiddiy ehtiyoj bo'lib qolsa, shu oldin o'rin turdi. Jiddiy bir hayotini qurish uchun bir doktorxonada operatsiya olib shunda hayot mamatlik ko'rish qilayotgan va shu zakatga ehtiyoji bor. Shuni qarash qilib qolsa, va talibni, va faqirni deb o'tama darhol shuni hayotini qutqarish lozim.
Uningdan keyin de qarasak, birisi ancha-muncha ota-onasi pul yotib turadigan, ancha-muncha yerda ish ovqat qilib turadigan bolalar bo'lsa, bu salmay yotib turadi. Faqat uyda milas kelmaydigan, mandalar bu oldin o'rindi. Buni ham da shu zakat beradigan odam ahvol qarab, eng zo'rilga boshda ishlaydigan. Qala va la yadfa'uha ila zimmiyin. Zakatni islom davlatidagi ahli zimma, ya'ni kafir fuqarolarga bermaydi. لقوله صلى الله عليه وسلم أمرت أن آخذها من أغنيائكم وأردها على فقرائكم. Sizlarning baylaringlardan ilib, namratlaringlarga berishga buyurildim degan shu hadis. Kim yani jamaatul muslimin demakchiman. Hozir bu zakat berilmaydigan turlar qaysi degan masala. Zakat qaysi turlarga berildi? Yani 8 turni biz bayon qildik, zakat beriladigan turlar. Endi berilmaydigan turlarni bayon qilmoqchi. Endi xulosalasak, yig'iblam desak, zakat birinchi baylar berilmaydi. Albatta uning tafsiloti bor, lekin zakat baylar berilmaydi. Ikkinchisi, ishlab pul topa oladigan va pul topayotgan odam bo'lsa, buning berilmaydi. Uchinchisi, ateist, kafir, kommunist, islomga dushmanlik qiladigan, jang e'lon qiladigan, musulmonlarga azab beradiganlarga berilmaydi. Endi zimmiy masalasiga kelsak, zimmiy berilmaydi. Cumhurning nazari zimmiga berilmaydi, lekin Hanifi mazhabda Imom Zufardan zimmiga bas bo'ldi degan qarash bor. Hazrat Umar mo zimminingki yashin qolgan bir kishiga zakatni bergan. Balki uni ta'lifan li qalbi bergan bo'lishi mumkin. Lekin masakin desa, bu ahli kitobning masakini musho deb bergan. Hazrat Umar va undan boshqa tabi'inlardan esa qarashdi bor. Uning ustiga u oyatdimi lil fuqaro'i val masakin deb mutlaq keldi-ku. Fuqaro muslim, masakin muslim demadi. Mushunga asosan Imom Zufar zimmiga bas bo'ldi deb qaraydi. Yana zakat bergan kishiningki ota-onasi va farzandi, ayoli bo'lib berishga bo'lmaydi. Bundan boshqa urug' qoldi ba'zi ixtiloflar bor. Yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning avlodi ayol tavobatga berishga bo'lmaydi. Banu Hashim, Hanifi mazhabida Banu Hashim deb qaraydi. Undan keyin buni birdan-bir bayon qilsak, birinchi masala islom davlatidagi ahli zimmaga berishga bo'lmaydi. Bu Hanifi mazhabning va jumhurning qarashi. Hanifi mazhabda maktabda bayon qilindi, lekin Imom Zufar, Imom Saraxsi mavsudda bayon qilgandek, Imom Zufar ahli zimmaga bas bo'ldi dedi. Bu farz zakatni berish masalasi. Va yadfa'u ilayhi ghayraha min as-sadaqat. Hanifi mazhabda farz zakatdan boshqa vojib va shunda ibodatga munosiblik to'lamlar bo'lib qolsa, uni bas bo'ldi. Masalan, kan-nuzur, birisi nazr qilgan bo'lsa, nazrni ado qilish vojib. Va kafarat, masalan, ro'zni buzib o'tgan qasamning kafarati deymiz. Va sadaqatul fitr, bu vojib. Mushunni zimmiga bas bo'ldi. Yani bir mazhabninki qarshi. Va qala Abu Yusuf rahimahulloh la yajuzu kazzakat. Abu Yusuf bu mu zakatga o'xshash vojib pul mol bo'lg'achqa buning berishga bo'lmaydi dedi. Undan keyin bu yerda hozir bunda qarasak, nima natija chiqadi? Sadaqat tatavvo bo'lib qolsa bas bo'ldi-ki degan mazmun chiqadi. Islom davlat bo'lib qolsa zimmi, tilamchi, va qolgancha sadaqa bersa bo'ladi degan gap chiqadi mana bunda. Navliken sadaqatı tatavva bo'lib qolsa, ba'si bo'ladi degan mazmun chiqdi mishariz. Nima? Çünkü ayette la yanhaakumullohu anellezina lam yuqatilukum fid-din ve lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum ve tuqsitu ilayhim innalloha yuhibbul muqsitin dedi. Yani ular yaxshilik qilmaydi, sizga jankesh qilmagan, sizga jan e'lon qilmagan, yurtingizdan chiqarib o'tmagan. Yani bir ayette leysa aleyke hudahum velakinnalloha yahdi men yasha ve ma tunfiqu min khayrin fali anfusikum ve ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah ve ma tunfiqu min khayrin yuwaffa ilaykum ve entum la tuzlamun. İbtigha'a wajhillah degan kafir bo'lsa-mu Allohning roziligi uchun ba'dan bo'lsa deb undan keyin buning mukofotini olsa degan gap. Zimmiga berish hozir ta'lifan li qalbi desak, farz zakatni qaysi tarafdan beramiz. Lekin hozir ta'lif li qalbi emas, kambag'allik sifati bilan berilib qolsa bo'lmaydi demoqchi. Biz ta'lif li qalbi kafir vasim bo'ldi dedik-ku. Rasululloh kafirga bergan. Yana bir oyatda va yut'amuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan va yatiman va asira. Demek bu sadaqat tatavvuni ahli zimma va musulmonning qo'l ilkidagi shunda kafirlik bas bo'ldi degan mazmun chiqadi.
Abu Yusuf rahmetullahi alayh as-sadaqatul vacibat kal nuzur vel keffaratnama bas bulmaydı dedi. Velana ennel mezkura mutlaqun lil fuqara illa ennehu khussa fi zekati bil hadis. Bir yerde mutlak kep kaldı dedi. Nima bu mutlak? İnnema sadaqatul fuqara degan. Şu ayette tilga ilinigini nima? Mutlaq faqirda tilg'ilindi. Al-fuqara. Shunami? Bu yerda kafir ya musulmon ya zimmi deb aytdimi-da? İlla annahu khussa fi zakati bil hadis. Lekin hadisdan birsikida bu musulmonga xos deb zimmini chiqaryapti. Tu'khazu min aghniyaihim va turaddu fi fuqaraihim. Aghniyaihim, aghniyal muslimin demakchi. Çünkü zakatni kimda oldi? Shu musulmonda oldi. Ashuldan zakatni olib, ashulning kambag'alligi bermazgan ekan, musulmonning kambag'alligi berish degan gap hadisdan chiqdi deydi. Fa baqiya ma wara'ahu 'ala al-asl. Undan uningdan boshqasi zakatul farida, farz zakatdan boshqasi ajrun qoltili qoladi. Uni shariat bama yoki unda buni dinga olib. Lekin bu farz zakat bilan kafirga bama degan birini keldi. Bundan boshqasi kafirga basangmi mayli degandek yoki hech qanday bir shaklini kelmadi. Ana shu kafirlarga berish masalasida innama sadaqatul lil fuqara degan mushunda mutlaq fuqara keldi deysizmi? Boshqa oyatda shunda mutlaq kelgan. Masalan, va tu'tuhal fuqaraa fa huwa khayrun lakum. Al fuqara dedi. Bu mutlaq. Yana kaffarat masalasida fa kaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsat ma tut'imuna ahlikum. 10 masakin dedi. Miskin, muslim, kafir demedi. فَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَإِطْعَامُ 60 miskina. Nolki bu yerda miskinni kafir ya musulmon deb ayirmadi. Ayirmagan ekan, hammasiga joiz keladi dedi. Faqat zakatul faridada hadis kelib zimmani chiqaryapti. Ana shu ahli zimmaga bas bo'lmaydi dedi-ku. İslam davlati yashaydigan ahli zimmalar zakatdan basak bo'lmaydi degan bilan bunu aşında açılığına çınalğan halatda taşlap koyduğun gibi emas. Ulga Beytul Mal'dan biridir. Mesela Hazreti Ömer şu Beytul Mal'dan maaş biriktirirken her ayda biriktirdiğin var. Zekat daşık olmayı dengar, işin vermemiz zengin emas. Mühim noktanı bu. Yani bir taraftan muşumu bir mesela Züfer'in karşı boyutu zekat daşık buldurgan karşı boyutu desek bu bir xil ta'lifli qalbi bo'lishi mumkin. Mesela Hazreti Ömer'nin Müslüman şu bir ahli kitapının bir namarat bir karademizga bir musulmon bulduğu zakat basık bulmaydı degan cumhurning qarshi bo'yicha desakmi zakatni taqtib berib boshqa musulmonlar to'yib ketdi dedi zakat. Yani nurg'un zakat eshib qoldi. Eshib qolgan bo'lsa ahli kitapning bir vasi buldi deydi. Yani musulmonning ehtiyoji eshib qolsa. ولا يجوز دفع شيء من ذلك إلى حربي. Musulmonlar qarshi jang e'lon qilgan, dushmanlik qiladigan kafirga berishga bo'lmaydi. Shay'in min zalik zakatul farida, an-nuzur wal kaffarat va sadaqatul fitr hammasi. ولا يجوز دفع شيء من ذلك إلى حربي لقوله تعالى إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين. Allah Taala to'sqan berishga bo'lmaydi. Ijmo buningda. Oyat nas kelgandan ijmo. Nima uchun desa, bu musulmonlarni o'tirishga biz yordam qilgandek ish. Ya'ni biz o'zimiz qirgandek bir ahvol bor. Bu endi oyatning bilanmi cheklangan, ham aqlmi buni cheklaydigan ish. Yana Hanifi mazhabda kafir harbiyga sadaqatut tatawwuning basi bo'lmaydi. Bu nima? Shu yardım berib, bu pulni sen men qarshi qurol sazilib ilib atgan degandek bir nozim buni bas bo'lmaydi. Haram, meni qaraman. Yani musulmonni o'tirishga yardım bergandek ish. Faqat asir olib qolsa, sadaqat tatawwu basang buldi-ku. Bu asir hamda o musulmon qarshi o'qotilgan holat emas. Qarab qo'ymiz. Ammo unda asir turib musulmonlar zangash qiladigan bo'lsa, yana uni sadaqa beradi. Musulmonning qo'lida asir bo'lg'achqa xayr ehson suhbatida berilgan narsa. Ammo musulmonlar ziyon uradigan bo'lsa, berishga bo'lmaydi.
ولا يجوز دفع شيء من العشر إلى الذمي أيضا كالزكاة وعليه الإجماع. نيوچن شاد عشر نما بس بمايد أتا كان دبويدا كالزكاة زكاة كياسlar. Çünkü Hanefi mezhepte bu öşre, bu zakat emas, bu başka narsa degan ama bu xuddi bir yani vecdek bir narsa degan. Lekin hamda buni sarfqunga o'rin, zakatdan sarfqunga o'rin bo'lg'achqa ikkisini bir kitobi zakatda bayon qildi. Shunga bu başka narsa bo'lg'achqa o'shirni zimmiga bersak bo'lmaydi. Zakat o'xshashlam o'shirni bermaymiz. Buni ijmo bor dedi. Ijmo misolini ko'rsatdi. Hanefi mezhep imamlarının birdek ittifakını gösteriyor. Yani bütün İslam ümmetinin olmaz. Bırakmam da Hanefi mezhepten olmuş. Üç imamınki ittifakını gösteriyor. Köpünce. Qala ve la ila ganiyin. Bayğı basın bulmaydı. Liqavlihi sallallahu aleyhi ve sellem la tahillu sadaqatu li ganiyin. Zakat ne? Bayı kişiye basın bulmaydı. Şunun da kana şu öşirini mu, kapparat, nuzur, sadaqatul fitrni mu bas bo'lmaydi. Chunki innamas sadaqatu lil fuqaro deb keldi. Yani bir tarafdan zakat malning kiridir. Bu malning kiri. Bu kir narsani sen zarurat tepilib, char bo'lmagan chaqda ishlatsan bo'ladi. Bo'lmasa ishlatsan bo'lmaydi degandik. U zarurat nima? Sen faqir bo'lib qolsan, lekin bayolat ishlatsan bo'lmaydi. Yani hadiste tu'khadu min agniyaihim faturaddu ila fuqaraihim dedi. Davamdaki fakir bo'lish kerak. Qala wala ila waladi ghaniyin sagirin. Yani boy kishining sabiy bolasiga basim bo'lmaydi. Bir boy kishi bor, lekin uningki 7 yoshlik, 8 yoshlik bir bolasi bor. Masalan, ash kichik bolsa, nerede o'qiydi ekan deydi. Dadasi ajutib boy. Bu kichik bolaga basim bo'lmaydi. لأنه يعد غنيا بغنى أبيه. Çünkü bu dadısının baylığı bilen bay hesaplandı. Şu örfümüzde şundan. Bayının balası olan kim bu balın bay deyimiz. Bu bala veled dedi o. Veled diyen kızı oğlanın özü geldi. Kullu mevludin feve veled. Yana şu kişinin tevalikleri bulmasın mı? Mesela arayal acırışıp gittiken, andan bu bala anısı kaptıken, lekin dadisi hazır bunu neçil olab ekan, ko'mab ekan, buni hazır uyda bakmaydi ekan. Ama aynda bo'lsa-mu, dadisi boymi, boy emasmi? Boy. Undan keyin bu boy deydi. Zakat shu kichik bola bersak bo'lmaydi. Hatta la tajibu nafaqatuhu illa alal ab. Undan keyin kichik bolaninki nafqasi kimga vojib? Dadisiga vojib. Balog'atga yetganga qadar bixilafil kabir. Çoğun bala olab qolsa, bayning balasi, lekin çoğun bala, balog'at yetgan boladan o'lcham nima? Balog'at yetish çoğun kichikning o'lchami. Çoğun bir bala bor, bu o'zi faqir. Dadisi boy, lekin pul bermaydi, pul yetib qolmaydi yoki munosib yo'q. Buni bersak bo'ldi. Bixilafigina buni bersak bo'ldi. Nima uchun? Fa innahu la yu'addu ghaniyan bi ghinabi. Chunki bu dadisining boyligi bilan bu boy hisoblanmaydi. Hatta tajibu nafaqatuhu ala ibnihi la ala abihi. Shunda bo'lg'achqa, hatta deganishadi, shunlashqa. Yani bu dadisining boy bo'lishi bilan boy hisoblanmaydi. Shunda bo'lg'achqa, bu balasininki nafqasi kim vojib bo'ldi? Osh balasining o'zining balasi bo'lib qolsa, ay balası bu balın değil hem de. Yani nevresi dadısı bakıdı. Lekin çoğun dadısına bakmaydı. Sadece 3 evlat olduğu çoğun dada, bala. Yani bu oturluk yerine kim bakışı lazım? Üstülük emez, aslıksı bakıdı. Aslıksı vacip dedi. Lekin dadısı vacip emez. Bu yakınızdan şu dadısı vacip dedi mesela kişi falan. Yani şu dadısı vacip dedi. Ama lekin dadısı özünün vaciplerini ada kılmayı teşvik etken bu sefer balası da pul xajlamay, tashlayotgan bo'lsa, o dadisining boyligi bilan boy olmaydi. Yani amaliyat hozir pul kiramdi, kelmaydi. Undan yo'q hisobda deb qarab, uni zakat tasdiqlaydi. Lekin bu nima bo'lsa, islom jamiyatida bunda ahvolda
Qanday qilgan gap? Qazoqning dadasini dag'irib kelib, birama bolni xarajini deb majbur oladi uni. Shu islom shariat nimasi bo'lmagan ekan, hammadan ziyon tortgan. Hatto nimani duduqqa masal munqata fi tariq. Yerga duduqqa odamni ziyon tortadi. Bo'lmasa 3 tarafdan dollar yig'ib turibdi uni. Biletni qonundan aprelda, aydardan adamlar biz aprelda, yana biz aprelda. Yani hamma tarafdan ziyon. Agar balisi bo'lmasa, balisi bo'lmay, bu faqat turmush qizinib qoldi, yo kasal masalan, pul topolmaydi, dadasini baq deymiz. Majburlagan. Baqama bo'ladi. Xuddi masalan, shu odamning qizi yo erdan ajrashib, uyga qaytib kelish, tamam? Kim boqadi uni? Dadasi boqadi. Shunga o'xshashdi. Yoki shu bola masalan kesaljon, pul topolmaydigan bola bo'lib qolsa, shu dadasiga ham boqsa deymiz. Zayiq qilsam bo'lmaydi deb. Qala wala ila mamluki ghaniyin. Kafning asliga bir zir qo'yaman. Tashdid emas. Bayning quliga ba'si bo'lmaydi. Bu qulamda mudabbar bo'lishi mumkin, umulat bo'lishi mumkin, kin bo'lishi mumkin. Li'anna al-mulka yaqa'u li mawlahu. Chunki bu yerda pulning iyisi kim bo'ldi? Shu xo'jayin bo'ldi. Chunki pulningki igdasi qilmaydi. Qala wala ila man baynahuma qarabatu wiladin a'la aw asfala. Ikki kishi bo'lib qolsa, buning o'ttirda oti balliq tuqqanchilik bo'lib qolsa, birisi-birisiga bas bo'lmaydi. Masalan, dadasiga bas bo'lmaydi, cho'ng dadasiga bas bo'lmaydi, onasiga, cho'ng onasiga bas bo'lmaydi. Val jaddatu min al-janmi. Dad tarafdan yoki on tarafdan bo'lgan cho'ng onasiga bas bo'lmaydi. Val valadi balasiga bas bo'lmaydi. Va valadul valad navrisga bas bo'lmaydi. Va in safula to'lab ketira navra, chavra, avra ashulga bas bo'lmaydi. Va hada bil ijma'. Bunda ijma' bor. Ya'ni uch taraf va ast taraf. Buni birishib bo'lmaydi. لأن الجزئية ثابتة بينهما من الجانبين حتى لا تجوز شهادة أحدهما للآخر. Çünkü bu iki taraf xuddi birisi-birisining bir parchasdek. Bir-biriga unda giralishib ketgan, chirib ketganlar. Shunda yaqin bo'lg'achqa buning birisining manfaati uchun guvohlik bas bo'lmaydi. Ash yaqin tuqqanga, yaqin tuqqani guvohlik basa qiladi. Masalan, balasi dadasiga guvohlik qiladi. Ya'ni dadasining manfaati uchun. Ya dadasi balasining manfaati uchun guvohlik basa aqmaydi. Nima uchun desa, bu yaqin bo'lg'achqa buni yolg'on guvohlik berib qoldi, ahvol bor. Zina do'si bo'ldi. Men ko'rgan dadam shuni o'tiribdi. Ya balam o'tadimi shuni ras deb nima bo'ldi. Lekin wala yuqta'u bi sarqati malihi. Masalan, dadasi balasinikini yoki aksicha, balasi dadasinikidan bir narsa o'g'lab qolsa-mo, qo'li kesilmaydi. O'g'ri deb qo'li kesilmaydi. Chunki bu shubatul mulk bor. Lekin o'g'lisi qo'l kesilmaydi degan bilan o'g'lashdan gunohi bo'ldi. Bu boshqa masala. Fala yatimul ita'ul mashrutu fi zakat. Ana bu yaqin tuqqan bo'lgan ekan, bu yaqin tuqqan mushunda darajasiga yaqin tuqqanga zakatni bersa, oyatda va atuz zakat deydi. Va tu'tuhal fuqara dedi. Ashad biringlar deydi. Tamlik igi qilib birir tamomishina degan shu buyruq vujud qisman bo'ldi. Çünkü bir vaqtda degan bilan hozir g'atchi mayan chiqdi, eliblan mayan chiqdi sag'andak bir gap. Ya'ni o'zidan chiqib chiqandaklan bo'ldi deydi. Al-ital mashrut fi zakat degan kambag'alga sim mulkini berib o'tish dinga. Undan bunda yaqin tuqqanga kaffarat, nuzur, sadaqatul fitrni basim bo'lmaydi deymiz. İlla binqita'i manfa'atul mu'ti amma ata vel manafi'u beynehum muttasilatun. Faqatlamda ikki tarafni o'tirdi, manfaat qaydilanishdan uzilib qolgan ahvol bo'lsa, qayda bir ahvol tasavvur qilsak, shunday bir ahvol bo'lib qolsa, o'sha qaydinish bo'lmagan ekan, rasmiy bu yendan chiqarib boshqa birisiga badi degan narsa vujudga chiqadi. Ammo qaydinish bo'lib qolsa, bu u yoqdan chiqarilib, bu yoqdan chiqarilgandek ahvol bo'ldi. Vel manafi'u beynehum muttasila. Endi bu dadi bola o'ttirda manfaatga nayda giralishib ketgan, tutash, ayirvoqli bo'lmaydi. Xuddi bu o'ziga hajgandek bo'lib qoladi. Manfaatul mu'ti.
Mesela balısı dadısı var ama dadısı bagen takdirde aş dadıdın maddi zadı hiç kanda kaydı kemmamdaş balığa bildi o. Bazı ağırpası dadısı doktorxana bura çizim qaz pul kayzaydı ya ki hediye birdi ya ki miras kaladı. Lekin bu faqatla üzülüp kaldı da faraz kıla alsak andı caiz oldu. Unda faraz kılıb olmaydı, unda mümkün caiz olmaydı. Ayalı bas bulmaydı. Li'annal manafi'a beynehuma muttasila. Çünkü bu işkilerin o'tirda menfaatli şuna giralışıp ketken. Bunu bek yakın. Ve yu'addu ganiyen bimali zawjatihi. Ayalı bayılıb qalsa, erimi bay deyişki buldu. Ayalını qullucuk bulub qalsa, eri ayalının iqtisadidan bay deb qarıldı. Qala Ta'ala ve vecedeke ailen fe'agna. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şu ne'matini sanab kelib, Allah Ta'ala shunda degan. Sen namratdan Allah seni baytildi degan mazmunda. Qalu bimali Khadija. Ulamalar nim bilan baytildi? Khadija bilan uylangandan keyin Khadija cho'ng tijoratchi baylardan. Shuning bilan sen bay bo'lding degan mazmunda. Eğer şu ayağının baylığı olan bay hesaplandı demekçi. Bunda boğandıkken bu ayağının koldaki pul, bu adamın koldaki puldaki boğaçta bu zakatını şu ayağlığı verse yani şu mayançıkından alıp mayançıkı sağandaki buldu demekçi. Ayağlığa eğer nefaka kılış vacip boğaçta ayağlığı bas bulmaydı dedi. Lekin onda delil keltirishda li'anna nafaqatal mar'ati vajibatun ala zawjiha desin bu bir delildir. Qayda bo'yicha ama qanda bir odamning nafaqasi birisi vajiblab qolsa, shuni zakat bas bo'lmaydi degan qoida. Lekin bu yerda bu ayol bayolab qolsa, o'sha ayolning iqtisodidan bayoldi degandan bu ayoliga pul berib qolsa, bu pul ya'ni shu odam xajlaydigandek bir pul deydi. Bundan keyin shu o'ziga o'zi zakat bergandek bir ahvol bor demakchi. Ya'ni bu yerda dalil keltirishda oyat tarafdan unda aylantirib dalil keldi. Siz kishi kelib İzinsiz işletiş hukuku bulmaydı. Lekin bu ayol mesela şimdi ya turmuş kıyılıp kalsa ya ticarette resmiden ayrılıp kalsa harap durmaydı. Şu altın birazını açıp setip aman ticaret kıslar deydi o ayol. Değil mi ya? Yani tabii yani. Bu şunda kıyılıp kan. Ayol milyoner. Ama burada harap duramda. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً dese ne adı مَوَدَّةً وَرَحْمَةً وَكَذَلِكَ الزَّوْجَ لَا تَدْفَعُ إِلَى زَوْجِهَا ayol kishimi zakatini eriga bermaydi. Yani bayatdan qadam bilan yani o'xshash qilma tahlil bo'yicha qoidalar chiqariladi. Nima uchun bu ishkalamda bir kishida ko'rib ketgan. Demak, bular bir-biri bilan shunda bir shaxsdek deb qaralgan bo'lg'achqa bir-biriga zakat bas bo'lmaydi. لأنها تعد غنية باعتبار ما لها عليه من النفقة والكسوة. Çünkü chiqimini qilib berish kerak deysiz ama chiqimini qilib beradigan holatda bo'lgandan bu ayollarning o'zining iqtisodi bo'lmasimi ehtiyoji yo'q ayol boy bir narsani qilib olmaydigan shu ko'pida o'ttasa eri asliqinda sirtdan pultib esirib turdi. Bu hajaygan gap. Ehtiyoji yo'q. Bu bir tahlilimdir. İkincisi وَلِأَنَّهُمَا أَصْلُ الْبِلَادِ. Yani şu farzandlarning asli jiltizim şu kelamga وَمَا يَتَفَرَّعُ مِنْ هَذَا الْأَصْلِ يَمْنَعُ صَرْفَ الزَّكَاةِ. Yani şu tüttin şahlab chiqqan balla olib qolsa, buni zakat bas bo'lmaydimiş atanmış ama buni bas bo'lmaydi. Unda o'rnikin menda bir tut desak masalan 5 bola şahlab chiqqan bo'lsa, ana buni bas bo'lmaydi. Balama anisi bas bo'lmaydi. Yani bunun qechtiki tutning yerimi cho bu biqindagi bas bo'lmaydi o'rnish. Yani şahqa bas bo'lmaydigan yerda biqindagi tutning o'ziga bas bo'lmaydi deydi. Bu bir qiyosga. Qiyas al-far'a ala al-asl. Peki Hanefi mezhepte dikkat etseniz bu yerde ila zevcetihi dedi ama ila zevcetihi dedi. İri ayalı bası bulmaydı. Lekin bir bayının ayalı var. Bayının ayalı var. Bu ayal özü kembalken. Özünün iri bası bulmaydı. Lekin şimdi bir şahs şu bayının kembal ayalı bası buldu. Lekin bayının kembal narisili bası bulmaydı. İkisini de ayrı. Nima uchun desa tahlillar bor. Maksad bayon qilmadi. Ya'ni bay ayolning balasiga bas bo'ldi, lekin bay erning balasiga bas bo'lmaydi dedi. Shunda bir tarmoq masalalar bor mazhabda.
Ani boyninki erning qo'lidagi bir qiz bo'lib qolsa, bu ba'zi birimiz deydi, ba'zi yani boshqa bir odam. Qizning dadasi emas, qizning dadasi emas. Bu qizning eri boy. Ani shu erning qo'lida bu. Dadasi bas bo'lmaydi, shunama? Eri bas bo'lmaydi. Lekin bu talaq qilib qolsa, dadasi vaqtda ana shuningga shuni bir shaxs zakat bas bo'ldi. ولهذا يرث كل واحد منهما. Şuna bu işkelden oturdu aşında tutaş boğaçka. Bunu birisi öyle ketip kalsa birisi miras alamda munda aldı. Belki şu bagen puldan zekat verip alıp karşı taraf ölüp kalsa yani şu bizge qaysi mümkün. Min gayri hacbin. Miras xorlarınki bazı ahvalda mahcub bulup ketip hacbi kulli yoki hacbi juz'i bulup ketip mirasını to'liq alamaydigan mahrum qilgan yoki jiqildigan bo'lsa azaldan chiqildigan ahvol bor. Lekin bu er ayolning o'rtasida mahjub emas bo'ladi. Bu 8 dan biri, 4 dan biri. Shunda mavzu balisi boyib qarab aziz bo'lishi mumkin. Lekin to'liq harmon bo'lmaydi deydi. Kaqrabatul vilad xuddi ballarga bo'lgan tuqqanchilik darajasiga o'xshash ona balliq masalasida mirosdan mahrum bo'lgan shu. Ya sulus, ya sudus. Aşağı arılıqda bulduğu. Ballının muandan şu ya yerime ya nesi dep. Lekin dadisi turib, anısı turib, ya balısı turib, mirasdan mahrum qılğaş barmı? Yo'q. Her ayol ishidimi, mirasdan mahrum qılğaş yo'q. Unda onken bu o'xshashlar bir-biriga manfaat yetkazadi bo'lgandikan, bir-biriga zakat bas bo'lmaydi. Yani bu mazhabning qarashi. Ve qala Abu Yusuf ve Muhammad rahimahumullah, İmam Şafii ve Müşahhidullah billah, tadfa'u ila zawjiha. Ayol zakatini eriga bas bo'ldi. Yani fakir eriga demakchi. Boyvasi bas bo'lmaydi. Nima Abu Yusuf Muhammad unutdilar. Nima uchun? Ya bir hadisga bog'liqchi. لقوله صلى الله عليه وسلم لزينب امرأة ابن مسعود رضي الله عنهما وقد سألته عن التصدق على زوجها. Erimga o'sha sadaqani basam bo'lamdi deb so'rgan chaqda, bo'ladi, lekin ajron, sizga ikki hissa ajr bo'ladi. Birinchisi sadaqa berganligini, bu ajr, ikkinchisi sil rahim jihatdan deydi. Qulna İmam Abu Hanifa radhiyallohu anhu Hanafi mazhabiningki mu'tamad qarashi bo'yicha sahiban va Shafi'i qattaradasi huwa mahmulun ala sadaqati at-tatawwu. Bu farz zakat emasda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tasaddaqna walau bi huliyukunna degan bo'g'achqa nafl sadaqa qilgan. Lima bayyana min ittisal al-manafi' baynahuma wa dhalika jaizun 'indahu. Bu tatavvu, nima uchun sadaqat farida deb qaramaymiz desa, chunki buni o'tirda manfaatimda giralishib ketgan. Bo'yal eriga bersa, o'zi hejvondek bo'ldi deb qarag'achqa biz buni sadaqat tatavvuga hamla qilib tushundik deydi. Lekin jumhur bu sadaqat tatavvu emasda, zakat masalasida deb shuningga loyiq ba'zi bir dalilni keltirdi. Va dalga jaizun 'indahu damir kim qaytadi? Indal imam. Yani sadaqat at-tatawwu caizdir. Yani eriga basmaydi demakchi. Qulna bu azmiyada Hanafi mazhabga vakillik qilgan qarashni yaqilgan ulamolar ishkelinga qarta bunday emas. Bunda da javob bermizda. Ma masaldan uningdan boshqa tuqqanlar chiqadi. Yuqorida bayon qilgan al-usul wal furu' yoki ayol. Shuni bayon qildi. Uningdan boshqa tuqqanlar chiqsa, bu yerda o'lcham bekitib aşadanning chiqimi shu adam vojib bo'lgan bo'lsa, bas bo'lmaydi. Bu bir qoida. Asarroq ayirish uchun bir qilit deyli. Manfaat yetgan bo'lib qolsa, bu zakatni to'sab qo'ydi degan bir qoida bor. Unda o'g'likan nafaqa vojib bo'lmagan tuqqanlik qaysi, bitgan qarindishi, hamshirisi, hammasi, tag'isi va uning boshqa tuqqanligiga basi bo'ladi. Yani bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir hadisi as-sadaqa alal miskin sadaqa va ala zir-rahmi thintan sadaqatun wasila. Ikkisi bo'ldi. Masalan biz zakatni bermoqchi. Zakatni bermoqchi bo'lib qarasak, oldimizda yaqin tuqqanlarning ishida usul va furu zavjdan boshqa yaqin tuqqanlarning ishida kambag'al, muhtoj, qazi bo'lib qolgan odam turibliq tutulishib tursa uni otlablam ketib, boshqa yerdan adam izlab yurmaymiz. Shu oldimizdagi, atrofimizdagi
Şu tuqqanlık verish, şu avla. Tuqqanlarning qo'shni va desak, beqimizni bir qo'shdan taqir turib, buni ba'zi boshqalarni taqir izlab yursak bo'lmaydi. O'sha tashimizga beramiz. Qala wala ila mukatabihi. Bayatin mukatabqa ishlatimiz dedi. Shunama bu boshqalar zakatini boshqa odamning bir mukatabiga berib, uni azat qilish masalasida. Endi hozir shu xo'jayin o'zi mukatib bilan to'xtamlashdi. 5 yilda 10 ming ko'yda 50 ming ko'y menga akab bersan azat dedi. Har yilda 10 ming ko'ydan berib kelayotgan bir mukatib. Buningga bu kishi zakatini bas bo'lamdi. Bu zakatini berdi, u pulni xo'jayinga to'laydi, shundan azat bo'ladi. Ashun bas bo'lamdi deydi. Basi bo'lmaydi. Li'annahu mulkahu min wajhin, yoki malakahu min wajhin sekmo to'g'ri chiqdi. Chunki ash mukatabninki igidachiligi shu kishining qo'lida. To'liq bo'lmasa-mu ish qilib, bir qismi shuning qo'lidadir. To'liq ajrab bo'lamadi, azat bo'lmadi. Falam yatahaqqaqul ita'ul mashkur. Undan keyin zakatning shartini aytsa, birisiga alamasini deb bilan mulk qilib berib o'tishdi. Va tuhal fuqara va atu zakat degan shu mulk qilib bergan. Ashunda shart vujudga chiqmagan bo'ldi. Xuddi ma'bun san badim deb shunda yanchi qilib qo'yg'achida yanchi qilib olgandek. Shu bo'lmaydi deydi. Hammayada mushuni chetishlik masalalardan xos kishiga zakat bas bo'lamdi degan masala. Kitobda kafirni bas bo'lmaydi deydi. Musulmonning xos musulmon, ya'ni asi musulmonda faralgan kishilarga bas bo'lamdi degan masala. En oldindan desak, salih diyanetlik kambag'al bo'lib qolsa, bu avla. Fasiqdan bu avla. Bu aniq masala. Ikkinchisi, bu fasiq shu pulni bergandikilan aroq ichadigan, tamoq ichadigan, tamoq yeydigan, ma'siyat ishlaydigan bo'lib qolsa, uning basi bo'lmaydi. Buni nima bilan bilamiz? G'olibizdan. Yani qo'shimcha musulmonlarga ziyon yetmaydigan bo'lsa, bu pulmonlar oldi, lekin shu tomoshani qilib zina, fohisha, aroq, sharab bilan musulmonning ko'z oldida yayrab, Ramazon bo'lsa, ko'z oldida binasini yeb, munda qilgan bo'lsa, musulmonlarga moddiy va ma'naviy ziyon urgan bo'lsa, u bas bo'lmaydi. Lekin unda ahvoli bo'lmasa, zakat basi bo'ladi. Chunki ash fasiqdan biz bayolabqa zakat alamtiq ammontiq. Musulmonlar jamoasida olibdi. Undan keyin uni elib yana shundoq qaytirgan. Lekin musulmon emaskida toza bilinmay qolgan, aniq qolmay qolganimcha bizning juda jiqqa. Biz qarasa kommunistdek, biz qarasa musulmondek ayt namoz o'qib qo'yilgan, juma o'qish mumkin, o'qimasligi mumkin. Ana gap so'zlari qarasa qari kabirda gap qilayotgan. Muamiz shundoq, yana biz qarasa biz musulmon deb turayotgan, bunda odam jiqim. Musulmonning dachiligida shak qilgan odam bo'lsa, buni bilmaymiz. Masalan, juma 5 vaqt namoz o'qimaydigan odam juma o'qiydigan shog'i. Yoki hech qachon namoz o'qimaydigan odam hayit namoz o'qiydigan shog'i. Ham bu jumani o'qimay, hayit namoz o'qimay, hayit namozni bir shart o'qisa nima shunda tamakin chekib turadigan bo'lib qolsa, bilmaymiz. Hammanda bir vaqt namoz o'qib, musulmonlar ziyon yetmaydigan, harom ishlar sarf qilmaydigan bo'lsa, unga bas bo'ladi. Lekin shunda adamı taqvodor, diyanatli kishi bo'lib qolsa, u avlaroq hasib. Vallohu a'lamu bis-sawab. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.